Avlod egalarida bepulga o'qish yoki chegirmalar olish haqida konkurs haqida video chiqaruvdik. Ana endi bugun konkurs javoblarini aytish vaqti keldi. Unga ko'ra 5 ta o'rin bor edi. 3 tasi Telegram botdan yozganlar uchun. Telegram botdan yozganlarga Telegram botdan javoblar bor edi. Ana endi TikTokdagilar uchun 2 ta o'rin ajratilgandi. Demak, birinchisi Sh G'ayratovna, ikkinchisi Oybek Isroiliy. Ular o'z yozgan kommentlari bilan TikTokdan yozganlar orasida o'rin egallashdi. Bizga mana bu raqamga va yoki mana bu botga murojaat qilsangiz, sizga qaysi kuni kelishingiz mumkin, qanday chegirmalarga qo'lga kiritdingiz, ma'lum qilishadi va bemalol kelib darslarda qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Agar ularning kommentlarini qanaqa komment yozgan ekanlar deb qarasangiz, mana siz kommentariyadan ko'rishingiz mumkin o'sha konkurs haqidagi videolarimizda. Avlod egalarida ko'rishguncha, sog' bo'ling, salomat bo'ling.